Coca-Cola haqiqiy mo'jiza deb boshlaychi, lekin biza podval sotgan kelganmiz. Kola magazin emas, o'rtoqlar, eski shahar. Mana bu yerda endi Artelni дом ini bilmaydigan odam yo'q. Угловой Artel дом idan keyingi дом da, o'rtoqlar, bu tomonda 4-maktab. Специальный sotiladigan podvalimiz bor. Pastdagina yana shu podvalcha yaqinroqdan ko'rsatib ketamiz, yo'q, ko'rsatib ketaveraylik shundan ko'ra. Mana bu yerda mana aka Zetta stomatologiyasi ham bor ekan. Zetta stomatologiyani shunday orqa tomonida, mana bu yerda qo'lim bilan ko'rsatib ham ketaman sizlarga, bak mana. Именно mana shu pastda sotiladigan podvalimizni endi yaqinroqdan ko'rsatamiz. Endi podvalimizni ham ichini ko'rsatib ketamiz. Ichi juda аккуратный qilingan. Bemalol mana турагентство qilsanglar ham o'zini gerbi bilan turgan ekan. Сразу sizlarga oson bo'ladi. Buni любой tomonlama ofis qilib qo'ysanglar, именно турагентство uchun juda идеальный joy ekan bu aka. Bu общий bitta zalimiz, u tomondan podyezdga chiqib ketadigan eshik. Mana bu yerda kichkinagina кухня miz. И санузел. Mana shunaqa qulaygina, аккуратный gina podval kimga kerak bo'ladigan bo'lsa, именно ish shaharda Artelni дом ini oldidan aloqaga chiqasizlar, kelib ko'rib, lekin juda zo'r yoqdi menga. Ichidagi narsalari kelishilgan holda qoladi, olib ketiladi, narxini ham kelishilgan holda egalari bilan kimga kerak bo'lsa, kelsanglar, ustiga gaplashasizlar. А так мнения laringiz bo'lsa, kommentariy qoldirishlaringiz mumkin.